حن قلبي للمدينة لرسول الله، فاقتفى القلب حنينا طالبا. دكتور زكير، وتم خود موضوع لردن بر توبة حقدا. اولو سیزدن توبه نین معناس حق ده سورسک. یعنی عمومی معناسه و اسلام دهگی معناس حق ده چونتره برسنگیز. عرب دلدهگی توبه سوزه اصله ده قیتش یا که قیتب کلش معناسنه بلدرده. اسلام شریعت ده ایسه او الله من خلیگن نرسلرنه ترکیتب الله بیرویگن نرسلرگی قیتب کلش معناسنه انگلده ده. قصه خلی بایدکنده Tavba Alloh man qilgan amallardan Alloh buyurganlariga qaytish ma'nosidadir. Tavbaning bu jihati Alloh huzuridan bo'lgan barcha dinlarda bir xildir. Alloh tavba haqida Nur surasi 31-oyatida shunday marhamat qiladi. Allohga barchangiz tavba qiling ey mu'minlar. شاید کی نجات تاب سنگزدر. الله تعالی شو منان بقره سورسه 222 آیت ده ینه تکرار لیده. البته الله توبه قلوچلرن سیوده و پاکلنوچلرن سیوده. و ینه شونگی اخشش منا پیغمبر علیه السلام نین حدیث لرده کلده. بخاریدن کلیگن حدیث. Banda tavba qilganda Alloh cho'lda tuyasini yo'qotib, so'ng uni topgan kishidan ham ko'ra ko'proq xursand bo'ladi. Ya'ni bundan quyidagicha ma'no chiqadi. Alloh bandalar tavba qilganda shu darajada xursand bo'ladiki, hatto ularni kechirib yuboradi. Qisqa qilib aytsak, tavba Alloh man qilgan ishlarni tark qilish va amr qilgan ishlariga qaytish. Ya'ni bu Alloh yoqtirmaydigan narsalardan Alloh yaxshi ko'radigan amallargacha bo'lgan yo'ldir. Tavba qabul bo'lganini qanday qilib bilish mumkin? Uning belgilari bormi? Tavbani qabul bo'lish belgilari quyidagichadir. Birinchidan, siz o'sha gunohni qaytib qilmaysiz va yaxshi amallarni ko'paytirib, yomon amallarni kamaytirasiz. Bu Alloh tavbani qabul qilganining birinchi alomatidir. Ikkinchidan, sizni Allohga bo'lgan taqvoyingiz ziyodalashadi. Uchinchidan, siz qilgan ishingiz tufayli Allohning oldida afsusda bo'lasiz va kechirishini so'rab istig'for aytaverasiz. To'rtinchi belgi, kibr qilmaysiz va doim Allohga kamtar holda tazarru qilasiz. Bular tavbani qabul bo'lganligini bildiruvchi to'rt belgilardir. Tavbani qabul bo'lmasligini asosiy belgilari insonning tavbani kamaytirishidadir va u gunohlardagi lazzatni eslashi bilan yana o'sha gunohga qaytadi. Bu birinchi alomatdir. Ikkinchidan u inson tavbasi doim va aniq qabul bo'lishiga ishonib, xotirjam gunoh qilaveradi. Uchinchidan u inson yig'lolmaydi va qalbi qattiqlashadi. To'rtinchidan u yaxshi amallarni ko'paytirmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Bu hadis sahih Muslimda keladi. Agar bir qavm gunoh qilmasa, Alloh ularni o'rniga gunoh qiluvchi va tavba qiluvchi qavmni olib keladi va ularni yaxshi ko'radi va kechiradi. Bu hadis biroz boshqacha tuyulishi mumkin. Hadisdan ko'zlangan ma'no quyidagicha. Ayrim odamlar borki, ular gunoh qilib qo'yishgandan so'ng darhol Allohga tavba qilishadi va yaxshi amallarni ko'paytirishadi. Shu sabab ular jannatga kirishadi. Va yana ayrim odamlar borki, ular yaxshi amallarni riyo aralash qilib kibrlanishadi. Shu tufayli ular jahannamga kiradilar. Shuning uchun gunoh qilmaydigan qavm o'rniga Alloh gunoh qiluvchilarni olib keladi va ularni tavbalari tufayli kechiradi. Bu bizda kamtarlik va xokisorlik bo'lish kerakligini anglatadi. Xullas, bular tavbaning qabul bo'lmasligini belgilaridir. Alloh subhanahu va taolo bizdan tavbalarimizni qabul qilsin. Inshaalloh. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.